Surxondaryo viloyati azaldan anor yetishtirishda boy tajriba to'plagan. Dashnobod, Sherobod anorlarini mamlakatimizning barcha hududlarida yaxshi bilishadi. Biroq vohaning asosiy maydonlarida paxta, g'alla va boshqa donli ziroatlar, oziq-ovqat ekinlari ekilganligi sababli anor asosan aholi tomorqalarida parvarishlangan. Lunda qilib aytganda, boldek shirin mevani yirik maydonlarda yetishtirish e'tibordan chetda qolgan edi. Keyingi paytda qishloq xo'jaligi ekinlari erkinlashtirilib, xususiy sektorda mahsulot parvarishlash yo'lga qo'yildi. Bu tanti dehqonlarning izlanib, hududning iqlim va tuprog'iga mos mevalar parvarishlashga qiziqishini oshirdi. Xususan so'nggi 3 yilda agrar tarmoqda yuz berayotgan o'zgarish va yangilanishlar sherobodliklarning anorchilikni rivojlantirishga ishtiyoqini yo'qotdi. Davlatimiz rahbarining viloyatga tashrifidagi navbatdagi manzil tumandagi Sardorbek Sultonbek mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan tashkil etilgan anorzor bog' bo'ldi. Soha vakillari hududning tuproq unumdorligi va quruq havosi anor yetishtirish uchun juda mos ekanligini, boshqa joylarga nisbatan bahorning barvaqt kelishi tufayli anor 20-25 kun avval gullashini prezidentimizga ta'kidlab o'tdilar. 180-200 kun mobaynida quruq hamda issiq havoning saqlanishi, bu vaqtda amalga oshiriladigan agrotexnik tadbirlar anor mevalarining yaxshi yetilishi, shirador va xushta'm bo'lishini ta'minlashini asoslab berdilar. Gapning ochig'i, fikrimiz boshida ta'kidlaganimizdek, bu joylarda bir paytlar chigit va g'alla ekishga ekilgan u, lekin o't va qamish bosib, yerning o'zi suygan urug' yoki ko'chati o'tkazilmagan edi. Tumandagi O'zbekiston massivi hududida bugun 524 ta tomorqa xo'jaliklari hamda 29 ta tadbirkorlik subyektlari tomonidan 1700 gektar maydonda yer sog'ingan anorzorlar tashkil etildi. Yosh fermer Sanjarbek Allanazarov 60 gektardan ortiq yer maydonining 43 gektariga 30 ming tubdan ziyod qozoqi, qoradona anor ko'chatini o'tkazdi. Dastlabki ekkanlari 7-8 oyda, keyingi yerga suqqan ko'chatlari esa 3 oyda o'z nishonasini ko'rsatdi. Davlatimiz rahbari tarkibida turli darmondorilar, biriktiruvchi to'qimalar, mikroelementlar mavjud. Po'sti va hatto ildizi shifobaxsh xususiyatga ega ushbu ne'matni yirik maydonlarda yetishtirish, agrotexnikasini to'g'ri yo'lga qo'yish, parvarishlash, biologik ishlov berish jarayonlari bilan ham qiziqdi. Xususan bu jannat mevasini yetishtirishda suvdan oqilona foydalanish borasida alohida to'xtalib o'tdi davlatimiz rahbari. O'z navbatida mintaqamizda suv taqchilligi dolzarb masalalardan biri bo'lib turgan hozirgi paytda anorzorlarni tomchilatib sug'orishni yo'lga qo'yish, bog'dan daromad olina boshlagandan keyin esa tomchilatib sug'oriladigan yer maydonlari hajmini yildan yilga oshirish talab qilinadi. Bu borada surxondaryoliklarga zarur tushunchalar berish kerakligini ta'kidladi prezidentimiz. Suv ham do'st, ham dushman dedi prezident. Undan oqilona va kerakli foydalanish hosildorlik va uning ortidagi daromadning asosiy garovi ekanligini har jihatdan tushuntirib berdi davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev. Men kelganimda yana nima imkoniyat yaratayliksizlarga sizlarga qo'shimcha qiymat bo'lishini qayta ishlab chiqarish. Anorni po'stog'i ham dorida, hamma narsasi dorida. Shuni bir ilmiy asoslangan rejalar qilsak, albatta uni mutlaqo boshqacha qayta ishlab chiqarish manfaati. Ana shunda keyin boshqa bozorlarga ham chiqsa bo'ladi. Hozir mana hamma sharoit yaratyapmiz. Mana manga hokim aytayapti, 10 ming gektarga yetkazamiz. Bu yilda o'zi bilan deyapti. 300 ming tonna anor degan. Uni qayta ishlasak, bu juda katta manfaat bo'ladi odamlarga, ishchi joyi bo'ladi. Anorchilikni ilmiy, nazariy 10 yillik tahlil yo'q. Anorni ekish uchun yerni tarkibini o'rganishdik. Anorni qaysi iqlimda, qayerda to'g'ri ekish, qaysi navini, buni nimalar qilsa bo'ladiki, iqlim sharoitida. Surxondaryo sharoitimiz respublikamizda bironta joyda yo'qdir, Xudo bergan. Endi shu katta ishni boshlayapmizmi? Ularga laboratoriya olib berish. Qaysi davlatda rivojlangan? Mayli u davlatni iqlimi boshqasi, lekin metodika, texnologiyasi bir bo'ladi. O'shani olib kelib, o'zimizni iqlimimizga moslashtirib, qandaydir metodika qo'llanma, mana bunday bo'ladi. Yosh boshlanuvchilarga. Ikkinchidan, biz xonadonlarimizga ham, tomorqamizga ham anor ekamiz, lekin o'sha tomorqada kasallikka qarshi kurash, bir kasallikka avj bersa buni to'xtatib bo'lmaydi. Bu Surxondaryo maktabi boshqacha bo'lishi kerak. Farg'ona maktabi boshqacha. Umuman ikkita yiqilib, ikkita harakat, ikkita yer, ikkita odamlar, dunyo qarash. Ikkinchidan Surxondaryoda albatta birinchi qadamlarni qo'yyapmiz. Tomorqada kamida 20 sotik yer bor. Bu katta boylik. Hamma yerda ham bu boylik yo'q. Yerda limonni ham, xurmoni ham, anorni ham kerak bo'lsa kelajakda 30% yerlarda paxtadan, g'alladan ajratib shuni rivojlantirishimiz kerak. Bu raqobatbardosh, bozori bor, chet elga chiqishga imkoniyatimiz bor, mahsulot shu bo'ladi. Bu tomorqada ham 20 ta xurmong bo'lsa, uni tagiga chesnok eksang, seni boqib beradi 20 sotik yer. Lekin unga shuni navi qanday bo'ladi? Ishlovi qanday bo'ladi? Ilmi qanday bo'ladi? Sotib oluvchanlik qanday bo'ladi, raqobatbardoshlik qanday bo'ladi degan savolga agar biz javob topmasak, yuraveramiz.
Shuningdek, fuqarolarda mulkchilik shaklining o'zgarishi, yerga haqiqiy egalik qilish ko'nikmasining oshishi Sherobodda juda ko'p muammolarga yechim bo'lishini ham prezidentimiz alohida qayd etdi. Boisi yaxshi hosil olish manfaatdorlik degani. Manfaatdorlik bor joyda o'sish bo'ladi. Ayniqsa qishloq xo'jaligida. Manfaatdorlik ustuvor bo'lgani uchun ham mirishkor dehqon har bir imkoniyatdan unumli foydalanish payida. Yurtboshimiz nihoyatiga bizni qo'llab-quvvatlayaptilar. Ayniqsa bu anorchilikka alohida e'tiborda 2017 yil mana shu Surxondaryo viloyatida yanvar oylarida edi. Shu 12-13 yanvar kunlarimi lekin televizor ko'rib o'tirganda anorchilikni rivojlantirish va ko'paytirish borasida alohida g'oya bergandilar. Shunda xursand bo'lgandim. Sababki o'rtada 15-20 yillar anorchilik, bog'dorchilik e'tibordan chetda qolgan edilarda. To'g'ri, vahovada emas. Lekin xalqimiz uchun, prezidentim uchun men shu yerga kelib ishlayman, jazm qildim. Lekin bu yerda viloyatning hokimlari ham, tuman hokimlari, ayniqsa mana ko'ryapsiz, hozirgi paytda har bir narsani ilmga bog'lamasak ish olib borolmaymiz. Samarasi oxirgi natijaga erisha olmaymiz. Ko'zlangan maqsadimizga erisha olmaymiz. Chunki biz shu paytgacha ota-bobolarimiz tajribasi bilan ishlaganmiz. Lekin endigi kun ilmga tayanib ishlaydigan davr keldi. Agrar universitetining Termiz filiali borib shu anorchilik yo'nalishi 2020-2021 yillar uchun ochilganligi. U yerda yosh olma qizlarni ko'rdim. Ko'rganimdan keyin mana shu yerda ilmiy markaz qildik. Hozir 10 ortiq shogirdlarimiz, tadqiqotchilarimiz, olma qizlarimiz bor. Biri zarar ko'rgandalarga qarshi ishlash bo'ladigan bo'lsa, biri Surxondaryo iqlim sharoitida mana shu suvdan samarali foydalanish tomchilatib o'sildi. Yana biri esa yangi navlarni mahalliylashtirish ustida ish olishi boryapti. An'anaviy anor yetishtirish agrotexnikasi juda oddiy, lekin o'ziga xos sir-sinoati bor. Buni o'zlashtirsangiz, hosil chug'i ham, daromad ham oshib boraveradi. Mamlakatimizda mulkchilik shaklining o'zgarishi, fermerlik harakati keng quloch yoyishi orzularimga qanot bo'ldi, deydi Sardorbek Sultonbek, mas'uliyat cheklangan jamiyati rahbari Sanjar Alanazarov. Bu anorimiz tez rivojlanishiga sababi biz mana prezidentimizning tashabbuslari bilan shu Surxondaryo Sherobod tumani anorzorga e'tibori uchun bizda 43 gektar anorzor oldik. Undan 30,100 dona ko'chatimiz bor, gektarga 100 tadan. Buni birinchi ekishdan ekkan paytlarimiz 2 yil ko'chat ekkanman. Mana shu yerdan kesganman. Buni mana yonidan 5 ta tena qo'yganman. 5 tena mana qarab ko'rib turibsiz. Mana 8 oy bo'ldi. Buni qator orasidan bizlar ko'kat ekdik. Eksport bop. Ko'kat ekib, xudoga shukr, mehnatimizga yarasha daromad qildik. 1 milliardga yaqin daromad oldik. Mana shu shuncha qilgan ishimiz 50%ini xarajatlarimiz chiqarib bo'ldik. Qozoqni oldi. Hozir 8 oy bo'ldi, 1 yil bo'lguncha bunda 3 kilo, 4 kilo, 5 kilogacha shu bilan anor hosil olamiz. Sherobod tumanida 48 ta mahallaning 33-tasi anor yetishtirishga ixtisoslashgan ekan. 2020 yilda anorzorlarning umumiy maydoni 2427 gektarni tashkil qilgan. Shundan 992 gektari aholi tomorqasida, 1435 gektari fermer xo'jaliklari va tadbirkorlar tomonidan yetishtirilmoqda. Bir yilda tumanda o'rtacha 29.2 ming tonna anor yetishtirilib, shundan 21.2 ming tonnasi ichki bozorga, 8 ming tonnasi eksportga chiqariladi. Anor yetishtirish bilan 5,5 ming nafar aholi shug'ullanib kelmoqda. Joriy yilda tumanda hosildorligi past bo'lgan 3005 gektar paxta va g'alla maydonlari o'rnida 51 ta fermer xo'jaligi va tadbirkorlik subyektlari tomonidan anor bog'lari tashkil etilgan. Ushbu yangi ekilgan bog'larda 3 yildan so'ng 18 ming tonna hosil olinib, uning 8 ming tonnasi qayta ishlanishi va 10 ming tonnasi eksport qilinishi rejalashtirilgan. Hazrat Alisher Navoiyning Farhod va Shirin dostonida Farhod o'z sevgilisiga eng go'zal tuhfa sifatida anorni sovg'a qilgan. Yoki bo'lmasa Kamoliddin Behzod asarlaridagi eng go'zal o'xshatish, eng go'zal kompozitsiya bu anorga ishlangan kompozitsiya. Shundan bo'lsa kerak, ushbu kompozitsiyaning dunyo bozoridagi bir qiymati juda ham bir baland narxlarda baholanadi. Qolaversa buni barakasi to erta bahordan kech kuzgacha gullayveradi, meva tugayveradi.
Buni xususiyatiga keladigan bo'lsak, qonni tozalaydi, zudlik bilan aynan chanqoqni qoldiradi. Dunyo bozorida aynan buning sharbati eng qimmat baho sharbatlardan biri hisoblanar ekan. Anor yetishtirish bo'yicha xorij texnologiyalari va usullarini qo'llay olmaymiz. Negaki, anor yetishtiradigan Turkiya, Malayziya, Iron, Chili, Ozarbayjon, Janubiy Koreya kabi davlatlar dengiz bo'yida joylashgan bo'lib, ularning iqlimi mo'tadil. Anor ekib qo'ysang, o'zi hosil beraveradi hisob. Bizda esa qish sovuq, yoz issiq bo'lgani bois, qishda anorni ko'mib qo'yishimiz kerak. Yozda esa muntazam sug'orib turish talab etiladi. Bu borada Toshkent davlat agrar universiteti Termiz filialining yosh tadqiqotchi va talabalar bilan kechgan muloqotda kengroq munosabat bildirdi davlatimiz rahbari. Xususan yosh olimlar, ilmiy muassasalar, tuman va viloyat hokimligi mutasaddilari oldiga anorchilik tarmog'ini boshqarish tizimini tubdan takomillashtirish, mahalliy anor navlari va istiqbolli navlar kolleksiyasini ilmiy asosda tashkil etish, anorchilik uyushmasi faoliyati samaradorligini oshirish, anor mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi va turlarini yanada ko'paytirish, anorni qayta ishlash bo'yicha zamonaviy texnologiyalarni joriy etish, sohaning eksport salohiyatini oshirish, o'zbek anor brendini yaratish, shuningdek anorchilik sohasidagi ilg'or tajribalarni respublikamizning barcha hududlarida tatbiq etish borasida alohida topshiriqlar berdi davlatimiz rahbari. Yaqin yillargacha anor asosan aholi tomorqalarida yetishtirilardi. Yirik maydonlarda yetishtirish e'tibordan chetda bo'lgan. Hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan vohamizda ko'plab anorzorlarning barpo etilishi biz tadqiqotchilar uchun anor o'simligida ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish, agrotexnikasi bo'yicha mahsulotlar, o'quv adabiyotlar yaratish imkoniyatini berdi. Shuningdek, bizning oliy dargohimizda ham agronomiya anorchilik ta'lim yo'nalishini tashkil etilishi bu sohaga berilayotgan katta e'tibor deb hisoblayman. Oldinlari anorlarimizni biz oddiy egatlab sug'urganmiz. Hozirgi kunda biz mana shu Sherobodda opamiz Masroxon opamiz bilan birgalikda Sherobod anorchiligida ilmiy asoslangan milliy maktab ustoz shogird maktabini tashkil etib, ilmiy ishlar olib bormoqdamiz. Anorlarimizni tomchilatib sug'urganimizda albatta iqtisodiy samaradorlik yuqori ko'rsatkichga ega bo'ladi. Sababiki bizda shu suvlarimiz ancha tejaladi. Shuningdek, anor o'simligiga berilayotgan o'g'itlar, mineral o'g'itlar faqatgina shu ildizi orqali anor tubiga boradi va atrofda tuproqlarni meliorativ holatini yomonlashishiga olib kelmaydi. Hozirgi kunda men o'sha anor kasalliklari va ularga qarshi kurashishda kimyoviy preparatlardan emas, balki biologik preparatlarni qo'llash bo'yicha ilmiy tadqiqot olib bormoqdaman. Bu biz uchun nima uchun kerak? Hozirgi kunda aholimiz ham, fermerlarimiz ham faqat zararkunanda kasalliklarga tezroq qarshi kurashish uchun kimyoviy preparatlarga murojaat qilmoqda. Bu juda ham noto'g'ri, chunki kimyoviy preparatlar tez samara berishi mumkin, lekin u aholining salomatligiga ham, tuproq iqlim sharoitimizga ham va ekologiyamizga ham zarari bor. Chunki kimyoviy moddalar preparatlar tarkibida parchalanmaydigan moddalar bor. Shuni hisobga olgan holda mening ilmiy tadqiqot ishim biopreparatlarni qo'llash. Hozirgi kunda buni oldini oluvchi choralar ko'ryapmiz. Ya'ni kasallik va zararkunandalarga qarshi oldini oluvchi choralar ko'ryapmiz. Kuzda 1% iso suyuqligini qo'lladik. Bahorga kelib esa 3% iso suyuqligini qo'llash orqali oldini olish, ya'ni zararkunanda kasalliklarni qochirish ishlarini olib bordik. Lekin agar bular hosilga kirib bo'lgandan keyin eng ko'p zararkunanda kasallik keyin hujumga o'tadi. O'sha paytda men kimyo preparatdan emas, biologik preparatlarni qo'llamoqchiman. Ya'ni biologik toza, organik toza mahsulot olamiz, uni bemalol qayta ishlashimiz ham mumkin va eksport qilishimiz ham mumkin. Bundan tashqari anorning dorivorlik xususiyatini hisobga olsak, buning ildizidan tortib mevasigacha dori bor. Uni dorivorlik hisobga olsak, uni bemalol farmatsevtikada ham, kosmetologiyada ham bemalol qo'llashimiz mumkin bo'ladi. Agar u organik modda, organik mahsulot bo'lsa. Innovatsion rivojlanish vazirligi qoshidagi jamg'arma hisobidan o'z mutaxassisliklari bo'yicha ilmiy izlanishlar olib borayotgan yosh olimlarni xorijdagi yetakchi ilmiy markazlarga qisqa muddatli stajirovkalarga jo'natish, ta'lim grantlarini ajratish borasida aniq vazifalarni qo'ydi prezident. Shuningdek, Toshkent davlat agrar universiteti Termiz filiali nomini o'zgartirish masalasi ko'tarildi. Innovatsiya va investitsiya borasidagi bilim va ko'nikmalarni puxta egallagan mutaxassislar tayyorlaydigan muassasa maqomini berish taklifi ilgari surildi. Viloyatning agrar tarmoqdagi istiqboliga e'tibor qaratsak, 5,5 ming gektar yangi uzumzor barpo qilinadi. Eksportni yana 10 million dollarga qo'shish, anorzorlarni yana 10 gektarga kengaytirish, hosildorlikni esa 230 ming tonnaga qo'shish, tomorqa egalarining sonini esa 62 mingtaga yetkazish borasidagi tashabbuslar bu taklifning qay darajada to'g'ri ekanligini ko'rsatib turibdi. Bu sa'y harakati
va tashabbuslar minglab odamlarning bandligini ta'minlaydi. Shu bilan birga turmush darajasini yuksaltiradi. Anor eksportini yanada oshirib, Surxon vohasining tabiiy va totli mevalarini jahonga ko'rsatadi. Sherobodda anori yo'q, uyning o'zi yo'q. Ayniqsa Kattaboq mahallasi mirishkorlari o'z tomorqasida asosan anor yetishtirishadi. Hududdagi har bir xonadonda eng kamida 40-50 tub anor daraxti parvarish qilinmoqda. Yaxshigina daromad manbai. Ming bir dardga davo mevalar shoxi bir mavsumda 3 marta ketma-ket gullab, meva tugadi. Mana bu nishonalarga qarab bu yilgi hosilning cho'g'ini chamalash mumkin. Prezidentimiz anorchilik bilan shug'ullanib kelayotgan sulola Abdurahmon Karimovning xonadoniga tashrif buyurdi. Nechta sotik yeringiz bor? Yerda anor ekkanda ham 22 sotik. Umuman 32 sotik. 32 sotik. Nechta farzand bor? 6 farzandim bor. 4-ta qiz, 2-ta o'g'il. O'g'illarim ham shu anor ekishtirib, sinovlarni o'rgatganman. Mana 350 tup anorim bor shu yerda. Bundan o'tgan yil 12 tonna hosil olib, umumiy daromadim 69 million daromad qilganman. Meni xonadonimga tashrif berganingizdan juda xursandman. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Birga bo'laylik. Mening eng katta niyatim mana shu sizga o'xshagan mehnat qilgan xalqimizni hammasini ham shu mehnatga da'vat qilib, hech qaysi davlat, hech qaysi millat mehnatsiz bo'lmaganda, hech qayerda bo'lmaydi. Mana sizni Sabirohmon anorchi degan nomingiz bekor ketmagan. Mehnatingizda tasavvur qiling, 10 yil oldin, 15 yil oldin boshlaganingizga hech kim ishonmagan-ku sizga. Yo'q, men yoshligimdan shu anorchilikni kelib. Mana ko'rdingiz ana. Bularga samolyot qilish kerak. Qaysi samolyot qaysi oyda necha marta kelish kerak Surxondaryoning Termiziga ular o'zlari shunday olib kirib o'zi nayrada kutib olayotgan qilish kerak o'zlarini vakili bu avvalambor sifat buzilmaydi ikkinchidan vositachi bo'lmaydi daromad ularniki bo'ladi hozircha daromad ularniki emas 70% yo'l kirada azob ketyapti mehnat qilgan tagi rohat beradi ham moddiy boylik ham ma'naviy ruhiy tetiklik mana shunday g'urur iftixor paydo bo'ladi prezidentimiz oila a'zolari bilan samimiy muloqot qildi Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Voy rahmat sizlarga. Voy niyoz assalomu alaykum. Qani otingiz nima sizda? Islombek. Voy rahmat. Bir oydan beri kutardim. Ona qizim siz. Ha? Voy molodets. Bog'cha qizmi bu? Ha? Bog'cha qizmi? Yo, bog'cha qizi, bog'chaga boryapti, ha? Ha, yaxshi. Bog'cha yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Rahmat. Tarbiyachi deyim ya. Qabul bo'ldim. Yaxshi, juda endi. Yaxshi qiz bo'lib, o'qimishli bo'lib, kelajakda yaxshi doktor, muallim bo'lsangiz, mana shu hozirgi meni eng katta niyatim shu. Kelishdikmi? Rahmat. Rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Shu xonadonda egasizlar, ha? Ha. Necha kishi turasizlar bu? 6 kishi. Mana hozir menga aytib berdilar, anordan daromadni aytib berdilar. Mehnat bo'lmasa daromad bo'lmaydi. Mana shu anorda, mana shu hovlida, tomorqada qilgan mehnatlaringiz uchun rahmat. O'zi butun dunyoda mehnat qilgan odam hech qachon xor bo'lmaydi. Mana siz qancha tajribani, qanday mehnat qilgansiz? Endi bular siz bilan menga nisbatan ham 2 barobar ko'p mehnat qilish kerakda. Endi aql mehnat qilish kerak. Aqlli kitobni o'qib ko'proq nevaralarimiz ham sog'-salomat bo'lish kerak. Mana xo'jayiningizga men bugun orden berayotgan bo'ldim. Menga aytib bergan gaplari men uchun eng ma'qul narsa. Nima uchun? Bilasizmi? Menga o'z har bir oila o'zi mehnati bilan tinchlikni yaratsa, har bir xonadon o'zi mehnat qilishga o'rgatib olganimizda edi. Sizlarning oilalaringizga o'xshab davlatimizda umuman kam ta'minlangan oilani o'zi bo'lmasdi. Shuning uchun sizlarga men minnatdorchilik bildirib, ilohim mana shu farzandlaringizning kamolini ko'ringlar, nevaralaringizning baxtini ko'ringlar. Sog' bo'linglar. Rahmat, rahmat. Davlatimiz rahbarining tashrifi Surxondaryo viloyatidagi 4 ta muhim masalaning yechimiga sabab bo'ldi. Birinchisi eng avvalo odamlarni oila tomorqasidan oqilona foydalanib boy qilish. Paxta bizga manfaat bermadi. Paxta birimiz ikki qimmatda endi. Faqat paxta, paxta ertalab turib paxtaga bordi, kechasi qilib paxtaga keldik, daromad qilmadik-ku. Mana hozir endi o'zimiz mana tekstil kombinatlar quryapmiz, o'zimiz klasterlar yaratyapmiz. Xudo bergan imkoniyat bor Sherobodda. Misol uchun Farg'onaga nisbatan, Andijonga nisbatan 50 kun erta bo'ladi hamma narsa. 3-4 marta daromad olsak bo'ladi. Kelajakda rejalarimiz bizda bitta narsa. Oilani daromadini ko'paytirish. Bitta rayonni katta ko'chasini asfalt qilish emas, uzoq qishloqdan asfalt qilishni boshlasak, o'sha yerga nur kiradi, baraka kiradi, yo'l bo'lsa harakat boshlanadi.
Ман ячим билан келганман, албатта ячим ичимлик сууда кескин ўзгариш бўлади. 721 та маҳаллада нима қилишимиз кераклигини чуқур излатаман. Фарзандларимизни мактабгача таълимни 100% қилишимиз керак. Халқ таълимини энг обройли одам Домилла муаллим бўлиш керак. Фарзандларимизни ўқитсак, олдимиздан чиқади. Боламизни мийясидаги бойлик бизни боқади. Hammamiz uyg'onishimiz kerak. Albatta. Uyg'onmasak bo'lmaydi. Manfaat berayotgan ishni qilishimiz kerak. Manfaat har bir mahallani o'zini manfaati bor. Har bir rayonda o'zini manfaati bor. Yo'limiz to'g'ri. Bir-birimizga mehrimizni oshirishimiz kerak. Ana shunda xonadonda ham, mahallada ham barakasi bo'ladi, yurtimizda ham barakasi bo'ladi. Prezidentimiz hozir bizlar bilan uchrashganda tomorqadan foydalanish bo'yicha tavsiyalarni berdi. Har bir xo'jalikdagi fuqarolar o'zini xonadondan daromad olish manbayini aytib o'tib ketdi. Biz bundan juda xursandmiz. Bizlarga hozir shunchalik imkoniyatlar yaratib berdiki, mana biz issiqxonalarni qurishimizda imtiyozli kreditlar oldik. Maktabda o'qituvchi bo'lib ishlayman. Yer uchastkalarimda limon ekkanman, 4 sotiq joyda. Albatta limon bilan birgalikda apelsin, mandarin ekkanman. O'shani daromadimdan mana farzandlarimni hozir oliy ta'limga o'qityapman. Uyimdan oladigan daromadlardan foyda qilyapman. Bu o'zimni ish faoliyatimdan keyingi qo'shimcha daromadim hisoblanadi. Davlat rahbari e'tiboridagi navbatdagi masala Kattabog' misolida viloyatdagi barcha mahallalarning infratuzilmasini yaxshilash, odamlarning hayotiy muammolarini hal etish. Shuningdek, prezidentimiz ushbu mahallaga tashrifi chog'ida surxondaryolik shijoatli, faol xotin-qizlarning tashabbusini qo'llab-quvvatladi. Nima muammolaringiz bor? Nima niyatingiz bor, qani? Meni muammom yo'q. O'zimda oilamdan bolalarimga, katta o'g'limga Anordizdan o'tganda bitta kovlik mashina olib berdim. Ana ko'rdingiz. Ikkinchi o'g'limga Damas olib berdim. Nasib bo'lsa bu yilkisdan uchinchi o'g'limga kenjaga olib beraman degan niyatim bor. Hayyor, anorlarga Xudoga shukr, Xudo baraka berdi, nur bergan. Hamma joy sog'irsin, bizdan sherovatimizga bor, anorimiz yaxshi. Mana endi sizni misolingizda mehnat qilsa, Surxondaryoni sherovati ham 3 ta mashina olsam bo'lar ekan. Bitta niyatim bor. Uy bog'chasi ochish bir 20 ta bolani 50 taga ruxsat bersam. 50 taga ruxsat beraman. Mana bugunni o'zida ruxsat beraman. Agar shuni ochsangiz, mani siyosatimizni amalga oshirgan bo'lasiz. 50 kishilik ochasiz. Bo'ldi mana. Psixologman, oliy ma'lumotli. Mingdan ming sizga rahmat. Sizga kredit ham beramiz, imkoniyat ham yaratib beramiz. 50 ta farzandimni tarbiya qilib bersangiz, men sizga o'rdim beraman. Bu mani farzandim. Kattabog' mahallasidagi muloqotda prezidentimiz Surxondaryo viloyatida yaqin istiqboldagi yangilanishlar odamlar hayotida o'zgarishlarga sabab bo'ladigan dolzarb masalalarni hal etishdi. Barcha birdek tashabbus, g'ayrat, shijoat, fidoilik ko'rsatishi muhimligini alohida ta'kidladi. Davlat rahbari ushbu xonadonda usta anorchilarning tajribalarini tomorqaga tushib, o'zi ko'rdi.